Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan eng arzon sotilayotgan kobalt narxlari bilan tanishamiz. Unda boshlaymiz. Bu kobalt yili 2014-yil ekan, 200 ming kilometr yurgan. Narxi 65 million so'm deyilyapti. Faqat naqdga sotilar ekan, variant yo'q ekan. Bu mashina xarajat qilinmaydigan. Olasiz, yurib haydab ketaverasiz, hech qanaqa bir harajatli joyi yo'q ekan mashinada. Toza mashina deyilyapti. Telefon raqami 99lik kod bilan 351 18 61. Bu mashina Buxoro viloyati Romitan shahrida turibdi ekan hozir. Birinchi pozitsiya kobalt sotiladi. Rangi seri rang. Yili 2013-yil. 330 ming kilometr yurgan. Narxi 6150 dollar. Xo'p, bu mashin 3 ta joyda kraskasi bor ekan. 4-chi pokoleniya metani bor. Taksi qilinmagan mashin, holati ideal turibdi. Hozir bu mashin Toshkentda. Telefon qilib savdolashaverasizlar. Shu 50 millionlarga qo'lga tegar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Telefon raqami 99lik kod bilan 870 19 89. Bu mashin bir qo'l haydalgan ekan. Bu oq kobalt birinchi pozitsiya yevro varianti ekan. Ekspert variant. Yili 2015-yil. 320 ming kilometr yurgan. Narxi 6800 dollar deyilyapti. Bu mashin hozir Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida turibdi. Kraskasi bor ekan, oldi kapotda, keyin yon qanotlarida ham bor ekan. Ozgina, lekin qattiq strashni udari yo'q. Holati zo'r. 4-chi pokoleniya metani bor ekan mashinada. Telefon raqami 90lik kod bilan 550 47 08. Variant yo'q, lekin barterga gaplashsa bo'ladi. Delfin Svet Cobalt 3-chi pozitsiya ekan. Yili 2013-yil. 220 ming kilometr yurgan. Narxi 7000 dollar deyilyapti. Xo'p, mashinaga xarajat qilingan. Orqa stoplar mana ko'rib turganingizdek, kapot ustiga qanot qilingan. Mashin turishi a'lo darajada, hozirgi holati ikkita eshigida kraskasi bor ekan. Qolgan joyi toza deyilyapti. 4-chi pokoleniya gaz o'rnatilgan metan. Hozirda Toshkentda turibdi bu mashin. Telefon raqami 99lik kod bilan 888 80 61. Törtinci pozitsiya oq kobalt Vikupga leasingga sotiladi. Yili 2019-yil, 54 ming kilometr yurgan. Boshidan 4000 dollar berasiz va mashinani olib ketasiz. Dokumentlarga muammosi yo'q.
Boshidan 4000 dollar bergandan keyin 12 oy davomida 704 dollardan beriladi. Yoki 2 yilga cho'zib olaman desangiz, uni ham gaplashib bo'lar ekan. Uni ham o'zi bilan telefonlashib gaplashaverasiz. Hop, bu mashinada bitta-ikkita pitnolari bor. 4-chi pozitsiya, 4-chi pokoleniya metani bor ekan 90 talik. Mashin holati ideal turibdi. Hozir Toshkentda mashin. Hop, telefon raqami 325 90 93. Bemalol telefon qilib kelishib gaplashasizlar. Cobalt sotiladi. 2-chi pozitsiya ekan. Yili 2013 yil. 87 000 km yurgan. Xo'p, narxi 6800 dollar deyilyapti. Mashinada xarajat qilingan, orqa stoplari almashtirilgan, holati ideal turibdi. Hadavoylari ham zo'r. Faqat 30% kraska bo'lgan ekan mashin. Lekin bunaqa qattiq udari yo'q. Buxoro viloyatida turibdi mashina. Telefon raqami 91lik kod bilan 408 70 03. Kim propan gaz o'rnatilgan mashinga. Bu Cobalt 2-chi pozitsiya ekspert variant ekan, Euro variant. Avtomat korobka. Yili 2015 yil, 161 000 km yurgan. 5900 dollar oxirgi taqalgan narxi ekan. Undan 50 so'm ham kam berilmaydi deyilyapti. Xo'p, Buxoroda turibdi bu mashin. Tomidan boshqa qolgan qismi aylanasiga polni asfijit kraska qilingan. Oldi orqa butun, bunaqa udar yemagan mashin. 4-chi pokoleniya gazi bor, 90 talik metan. Mashin holati yaxshi holatda turibdi. Faqat naqdga sotilar ekan mashin. Telefon raqami 99lik kod bilan 706 66 62. Shamshod ismli odam. Cobalt sotiladi. Yili 2015 yil. 440 000 km yurgan. Narxi 5800 dollar taqilgani ekan. 80 talik metani bor. Oldi kapot va krilolarda kraskasi bor ekan. 1-chi pozitsiya Cobalt bu. Yurishlari yaxshi, yumshoq yuradi. Mashin holati ideal holatda turibdi. 5800 oxirgi narx ekan. Bunaqa arenda variantlar yo'q ekan, faqat naqd sotiladi. Oladiganlarga sal kelishtirib berishi mumkin, lekin bunaqa katta tushib bermar ekan. Toshkentda turibdi bu mashin. Telefon raqami 99lik kod bilan 667 30 07. Cobalt sotiladi. Narxi 6000 dollar. Yana o'tib beriladi, kami bor. Yili 2014 yil ekan, 270 000 km yurgan. Mashin rangi sariq deyilgan, bu ikki xil ko'rinib turibdi, xamelionga o'xshar ekan. Xo'p, Buxoroda turibdi bu mashin. 3-chi qo'l ekan egasi. Orqa stoplar almashtirilgan. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Normal kelishtirib beradi telefon qilsa. 91lik kod bilan nomeri
241 37 37.